Assalomu alaykum kanalimizning hurmatli obunachilari. Bugungi video roligimizda Amerika Qo'shma Shtatlarida yashab kelayotgan O'zbekistonlik ayol san'atkorlar haqida ma'lumot beramiz. Taniqli o'zbek aktrisalaridan bo'lgan Dilorom Kambarova bundan ko'p yillar oldin AQShga ko'chib ketgan. Hozirda 64 yoshdan oshgan ushbu aktrisa oilasi bilan Washington shahrida istiqomat qiladi. Tomoshabinlarimizga o'zining bir necha film hamda seriallari Raqqosa, Gulshan Qurbonboyeva bugungi kunda Amerika Qo'shma Shtatlarining New York shahrida istiqomat qiladi. O'z vaqtida o'zbek shou-biznesida mashhur bo'lgan xonanda Larisa Maskalyorova hozirda oilasi bilan Amerika Qo'shma Shtatlarining Miami shahrida istiqomat qiladi. Tomoshabinlarimizga juda ham yaxshi tanish bo'lgan aktrisa Kamola Umarxo'jayeva 2004-yildan buyon Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qiladi. Bugungi kunda ushbu aktrisa oilasi bilan Washington shahrida yashab kelmoqda. Bir necha film hamda seriallardagi obrazi orqali ko'pchiligimizga juda ham yaxshi tanish bo'lgan aktrisa Gulnora Qosimova ham 2010-yildan buyon Amerika Qo'shma Shtatlarida yashab keladi. Hozirgi kunda u oilasi bilan Tennessee shtatining Nashville shahrida istiqomat qiladi. Ko'pchiligimizga juda ham yaxshi tanish bo'lgan xonanda Safiya Safarova bir necha yillardan beri farzandlari bilan Amerika Qo'shma Shtatlarining New York shahrida yashab kelmoqda. Taniqli o'zbek aktrisasi Gulchehra Eshonqulova ham hozirda turmush o'rtog'i va farzandlari bilan birga AQShning New York shahrida istiqomat qiladi. Ko'pchiligimizga juda ham yaxshi tanish bo'lgan mashhur Sitora guruhining a'zosi Feruza Latipova bugungi kunda oilasi bilan AQShning Pensilvaniya shtati Portland shahrida istiqomat qiladi. Tangalik bolalar filmidagi Nazira obrazi bilan ko'pchiligimiz yaxshi tanigan Raqqosa Shahnoza Fozuljonova bir necha yillardan beri oilasi bilan Amerika Qo'shma Shtatlarining New York shahrida istiqomat qilmoqda. Tomoshabinlarga yaxshi tanish bo'lgan xonanda Nigina Nabiyeva bir necha yillardan beri oilasi bilan AQShning Tennessee shtati Nashville shahrida yashab kelmoqda. Shuningdek, Fayot guruhi a'zosi Rano hamda aktrisa Durdona Tursunboyevalar ham bir necha yillardan beri Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilmoqda. Kanalimizning hurmatli tomoshabinlari, video rolik sizga yoqgan bo'lsa albatta like bosing va kanalimizga ham obuna bo'lishni aslo unutmang.